İnsan hayatı davomida goh o'zi bilib, gohda esa bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qoladi. Qonunlarimizda esa jinoyat sodir etgan shaxslarga nisbatan jazo muqarrarligi belgilangan, ammo mahkumlarga nisbatan adolatlilik tamoyillari ham qo'llaniladi. Qachonki jazoni o'tash vaqtida shaxsning chin pushaymonligi va tuzalish yo'liga o'tganligi aniqlansa, jazo turi yengilrog'i bilan almashtiriladi yoki butunlay ozod qilinishi ham mumkin. Andijonda probatsiya ro'yxatida turgan 10 nafar mahbusning ishi qayta ko'rib chiqildi. Ko'ramiz. Jalaqutuq tumani ichki ishlar bo'limi probatsiya guruhi tomonidan probatsiya nazoratida turib, tuzalish yo'liga o'tgan, qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va mehnatga halol munosabatda bo'lib, tayinlangan jazodan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib olgan 10 nafar shaxslarga insonparvarlik tamoyillari qo'llanildi. 21 yoshli fuqaro bundan 1 yil muqaddam akasining nikoh to'y kunida to'qlikka sho'xlik qabilida ishtitib, o'z boshqaruvida bo'lgan transport vositasini yo'l qoidalariga amal qilmay boshqaradi va yo'l harakatini tartibga soluvchi yo'l patrul xizmati xodimining ko'rsatmasiga amal qilmay, u bilan tortishib, huquqbuzarlik sodir etadi. Uning qilmishiga ham sud idoralari tomonidan qonuniy chora belgilandi. 219 bilan 2 yil ozodlikdan mahrum etilganman. 7 oy o'tirib chiqdim. Andijon turmada 6 oy o'tirdim. O qilgan ishimdan men bor afsusdaman. Qilgan ishlarimni tushunib yetdim. Ota-onamning qadriga yetdim. Oddiy bitta gugu cho'pini ham qadriga yetdim. 100% yaxshi yo'lga qaytdim. Yosh bolalik qilib tortishib urushib ketganman. Men qilgan ishimdan men bor afsusdaman. Andijon viloyati ichki ishlar idoralarining probatsiya bo'linmalari nazoratida turgan shaxslarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, bandligini ta'minlash, eng asosiysi ular tomonidan takroriy jinoyatlar sodir etilishini oldini olish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan hamkorlikda joylarda o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar o'z samarasini bermoqda. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.